O'g'lim, men buni cho'ntagingdan topib oldim. Balki nimaligini tushuntirib berarsan? Zajigalka oyi. Jinni deb o'ylayapsanmi? Bilaman zajigalkaligini. Nimaga seni cho'ntagingdan topolman bunaqa narsani? Adangga chakishini aytib beraymi? To'xtang oyi. Men chakishimni qayerdan oldingiz? Nima qilasan unda zajigalkani? Tushundim sizni. Tushunishingiz kerak. Biz erkak kishimiz oyi. Xohlamizmi, xohlamaymizni ko'chada yuramiz va yomon yo'llarga bizani shayton kelib tortishga harakat qiladi. Endi ko'zlarim o'sha chiroyli qizga tushayotganida o'zimga sardoshtayim. To'xtab, o'zingni bos deyman. Va aynan o'sha cho'ntagingizdagi zajigalkani cho'ntagimdan olaman. Olov yoqaman va sekin astalik bilan qo'limga olib kelaman. Odamman-ku, seskanib ketaman. Va aynan o'sha paytda Sardorshtayn shu zajigalkani kichkina olovga chidamading-ku. Mashq qilmoqchi bo'lgan yomon ishingni orqasidan keyinroq keladigan katta olovga qanaqa qilib chidaysan deb o'zimga savol beraman. Va sirazu o'sha qilmoqchi bo'lgan chiroyli emas ishimni joyida to'xtataman. Mana zajigalka menga nimaga kerak, oyijon? Juda ham chiroyli gapirasan, desa sassiqcha. Men buni qanaqa tushuntirib berasan?